Ayting darvizda nima deyapti? Men qarang. YouTube ga tashlamasanlar, aytib qo'y. Men buni o'ynashma hech qaysing. Hammasi ana shuni berim chaqib. Meni quflab kirib ketdi eshikda. O'zingdan ko'r quflab kirganing uchun yaxshigina oldim degan. Sizlar kuruglis 24 soat nima ish vaqt tugasa bedan nima ish qilyapsiz? Ha, nima ish qilyapsiz? Boring uyingizga keting, uyingizga keting. Biz sizni chaqirganmiz opa, ish vaqt tugadi. Ariza yozsin dedi. Meni qiziqtirmaydi, yozdi. Odamlar terib deguncha hamma joyda. Doktor deydi. Biz ham keldi. Sabohdan so'rasanlar keldi. Boshliq chaqiringlar boshliqni. Boshliqlar chaqiringlar. Xatirchidan keldim, doktor dedim, ariza yozgan. Mana bitta Samarqanddan keldi, kutib o'tirdik biz avtostansiyada issiqda. Siz ish tugagan deyapsiz, nima qilyapsiz hozir? Ishingiz tugagan bo'lsa, nima yallama yor berdi? Pivo ichib o'tiribsizlar? Pivo? Ha, ko'rdim baklashkalar. Oching, davay oching ishni. Oching, ochiring. Davay ochir. Qilmayman to'xma, davay ochiring. Yuring. Ishini ham qulog'i. Marok. Ko'rdingizmi, kalamushday kirib ketadi ular. Kalamushday. Kutpuqda chunki buni. Yo'q, hozir yig'ishtirib chiqardi o'sha narsani. Ko'zim bilan ko'rdim ona. Ko'zim bilan ko'rdim puflari eshikda. Nima? Men sizdan aql so'ramayman. Meni sarson qilib chaqirdim, tartib partibinga ishim yo'q aka. Damingni olib boring. Hamma narsa. Nima cho'chimayapti eshikda? Ana spot. Uni sen qulf, buni sen qulf. Ko'zim bilan ko'rdim. Ko'zim bilan hozir spotiga biz ham dokument qilamiz. Sizlar o'tirib, berimchalaringni. Qilaman. Qani ochiring eshikni. Ko'rdinglarmi qanday sizlar? Hamma kasal joyda qimillatayotganda bular. Ariza yozib yuborgan, nimaga chaqiryapsiz? Kimni kim sarson qilar, ko'ramiz endi. Ha, ish vaqti tugabdi. Sizlar nima qilyapsizlar, ish vaqti tugagan bo'lsa? Bo'ldi, dejur, demak sizlar qilishlaring kerak o'sha ishni, oxirigacha yetkazishlaring kerak. Dejur degani shunday bo'ladi. Dejur degani shunday bo'ladi. Kelgan xalqni qabul qilib, sizlardan oldingilar ham qabul qilgan. Bundan keyin ham qabul qilasizlar. Boshlig'imiz qabul qilmagan. Nima uchun? Baniga kelsin boshlig'ingiz. Yo? Prezidentni oldiga hamma chiqyapti. Nima kim bo'pti u? Boshlig'ingiz. Kelsin baniga. Ochadi, yaxshilab ochadi. Alkash chiqib o'tiribdi-ku. Ha, tamamda o'sha kerak bizaga. O'sha kerak edi bizaga. Yo'q, sizlar bemalol oyoqlaringni chappa teskari qilib, bepisan qilib menga turib kelyapti. Opa, biz o'sha qildik. Nima qildingiz? O'sha qilsak. Qilavering. Qilavering, kut ko'tarib turib, nimaga keldinglar, nima gap? Nima yordam beraylik deyishlaring kerakmisizlar? Demayapsizlarmisizlar? Bizani kichikcha chaqirib oldinglar, biz qaylardan kelyapmiz hozir. Bayg'iz Zaroshon, bayg'iz Samarqand, bayg'iz Xatirchi. Ya kim sizlar buncha man sarson qilasizlar? Dostavkada domaydi yuklar. Dostavkada doma. Bizga nechi kelib ketyapsiz bu yerga? Sizni sarson qilayotganingiz yo'q. Yo'q, yo'q, sarson bo'lyapman. Nima sarson bo'lmaganiga kelyapman. Hozir balalik emizgili ham kelyap balasin beshikdan ichib. Chaqiring bu yerga boshlig'ingizni. Tugagan, ertalab kelasiz. Davay chiqing ish vaqti tugagan bo'lsa. Men bilan baribir kirib kelasiz. Chiqing. Siz oldi chiqib keting. Gapda u? Kimsan menga prikaz qilib chiqib ketamiz? Siz kimsiz menga? Ko'rasan kimligimni? Jikkillanaman menga ko'p. Muomalang to'g'rimi? Chichib qo'ygansanlar, o'zing o'tiribsan mana yerda, qulingdan bir ish kelmaydi. Shuncha odam sarson qilib, nima vaqirchaqi? Qilaveraman xohlaganimdek. Meni sarson qilding deyapman. 100 marta kelish, qanday qilmaydi vaqirchaqi? 100 marta chaqirasan, chaqirgan, chaqirini tvor boshlig'ingni qani o'sha? Kelsin managa. Bir gaplashaylikda bizlar. Ko'zga ko'rsatib qo'yaman men uni. Allab chaqir managa o'yingni qil. Necha kundan beri mana qonini ichyapmiz bizlar.
Yükümüzde. Ne için dostavkada domanı opur, bası oturtsam mı? Samarkand'dan gerek yok, şu yaşında. Saratov'da. Davay. Kasal kalmadı ki yok. Sinagomuzda insan varmıyor, yok mu? Ha? Yani ne yaparım? Ne yaparım? Ne yaparım? Ne yaparım? Sen fukaralar bile işlersin, bilesen mi? Yok mu? A bilsin, bilim ama. Nemege beni sarsam kılasam. Nemege uzun inersem olar mıyım ben? Nemege Samarkand'ın kilisim gerek. Tabii yozu bir oğlum, hani yükümdür. Qora kelgandan keyin mana yozilgan 2020 yil 12-mayga chiqqan 281 sonli qaror mana chiqqan 2 bobi bilan 6-chimi nimasi qarish mana hammasi yozilgan. Egasi mana fuqaro tilxat yozib bergandan keyin sizlar yuklab berishlaring kerak. Ispodlab berish. Mana ispodlandi yana nimasi ispodda berish. Emin-na? Menga qarang. Mana qarang. Emin-na shu odamni yo'q dedinglar. Shu odamni yo'q dedinglar. Mana shu kasal odam bolnitsadan olib kelyapmiz. Bitta narsa aniqlik kiritaylik. Kirting. Savol. Men ham uyqim ko'rdimmi, to'g'rimi? Shu holatlarga men hozir xabarim yo'q, to'g'risi. Qanaqa ariza yozish kerak, qanaqalarga talab. Ha, ukajon, kimning xabari bor? Kimda? Tamam, siz yo'qsiz. Neutral odamsiz. Kimning xabari bor? Yo, chiqib ketishim kerak edi uyqda. Yo, gapim yo'q, savol. Kim sana talab qilgan bo'lsa? O'sha kesimmi? Kesim, kesim. Biz ham shuni talab qilamiz. Mana shu inspektor mana so'ragandi. Mana odamlarni olib keldim. Mana olib keldim. Tamam, mana shuni chaqiring. Ha, chaqirmayapsiz-ku. Ish vaqtim yo'q. Bor ketaver. Issiqda kim keladi? Ayting, uka, koldan kelyapman men. Chiqaraver dedik. Gap. Ish vaqting tugabgan bo'lsa borib, ammangni oldida o'tirading, uka. Bizaga o'shqab o'tirading. Qo'pollashaman. Qo'pollikni san qilding menga. Tushundingmi? Menga o'rgatma aql. O'rgatma menga vafsha aql. Eshitdingmi? Organ, qanday organsan? Qanday organsan san? O'tirganingni bilmaysan. Ichib sas o'tirsa piva. Spotlama ochmadiki eshigini. Ochma, dajg'a ochirolmading-ku. Ko'ting po'qligidan ochirdi. Ochirdi, ochiq qani? Ustiga keldikmi? Endi kayfing zo'rda, ha endi. Ha nima qila olmayman? Buni qila olmayman. Buni ish vaqtim emas. Ekspertiza qildiramiz. Tuhmat qilgan shu boshlaymiz keyin. Men ko'zim ko'rmas, ekspertizadan zo'rman. Mana videoga olib oldim. Eshikni ochira olmadinglar-ku. Ochira olmadinglar. Ana spot sizlarga. Ana spot sizlarga. Men sizga majbur emasman sizga ispotlab berish. Ha, majbur. Chunki ish vaqtida sizlar mana bayramchalaringni qilib o'tiribsizlarmi? Bizani sarson qilib, sanlar deb biz ham bayram qilgimiz keladi uyimizda o'tirib. Sizlar dijustvoda ish qanaqa ichkimlik ichilmaydi. Telefon qayqay. Gap, gap. Nima ish tishchalar ochma, ikki tarafni ham qufladi. Qo'rqqandan yuray yorilib. Gaplashmaylarmi? Nima chaqirgan ekan shuncha odamni? Qaysiqa nechta kelsin dedi. Nechta telefon qildim, kech kelaman dedi. Aytgan gapini yozdingiz. Ha, ha, yozildi. Yana bir tasdiqlatib oling shu. Boshlandi o'zi. Nima gap? Fuqarolar bilan gaplashmagan. Ha. Passajer emas, bu zal ishi. Mana qarang. Xo'sh, bilmayman, o'zi yo'q-ku. Nima dedi boshlig'ingiz? Gaplashmadi dedi. Nima sizga o'zi gaplashmadi? Telefoning biron kishi fuqaro bilan gaplashma deyaptimi sizga boshlig'ingiz? Gaplashma degani yo'q. Xo'sh, shu gap yozildi. Qani ikki xil gapirasiz? Hozir mana yozildi shu gap. Fuqaro bilan gaplashma dedi boshlig'im deyapsiz. Bijurka ham ma'lumot bergan dedi. Ha, siz telefon qiling. Ay, vabshe jivachka bo'ldi bayoq, lekin o'ylay kerak. Unday bo'lmaylar, unday bo'lmaylar, mujik bo'ylar. Sadqa forma ketyaparing, bitta so'zda turmasang. Turganing yo'q uka, hozir hozirgi gaping 2 minut o'tgan yuqorasidan boshlig'im fuqaro bilan gaplashmadi deyapsiz-da, bu yerdan yana degan yo'q deyapsiz. Familiyani o'qing. Voy, boshliq menga berdi mana shu familiyani. Nima degan mana shu yerda? Familiyani o'qing mana. Su o'qing. Mana Atabayev Muhammad. Pasportingizni bering. Oxirgi marta ko'rsatyapti. Uyimga kerak bo'lsa olib boraman. Aytmi? Sarson qilganim uchun. Men qaytib kelmayman bu yerga. Nima deb yozilgan mana?
Atabayev Muhammad Damin. Ha. Propiskasini ko'rsat. Propiskani qarang. Mana, Samarqand. Propiskasini ko'rsat. Mana. Qara ekan propiska. Men ham zapishtaning. Ha, mana zapishtani. Sotib kelgancha men hali bularni ko'rsataman. Jonboy tuman. Ha. Shuncha joydan kelyapti issiqda. Odamlarni sizga qanday endi? Odamni mana tilxatini biz oldik-da bugun taksida oldik. Mana qara, mana qara. Insonda qanday? Mana shu odamni qarshi kelyapti. Bak bizim adamlar, burası sizler sorunlarla müracaatlarınızı tavuk ediyorlar. Bağım ne haberim yok. Manya, değil. Bize davay, ana özü verin. Boşluk izin evet. Anmıyorum. Bak bak. Hmm, işkiçen açırılmadınız mı? Bana hal bu muydu? Ne mi hal bu muydu? Ne oldu? İş vakti tükendi. Sizler ne yapıyorsunuz? İş vakti tükendi bu sefer. Piva horlik mi? Yükte alıp çıkışsın. Aeroportu kadınlar kere. Ulan kitken daha mal düşüyor. Ben hazır yükte alıp çıkmaz, çıkmak çıkmaz mı ben? Ben ege kesin başlı kız bile konuşmak çıkmam. Bu iş vakti tükendi ben de. Ne mi tükendi? Ne oldu? Bize çakırdı. Ne mi çakırdı? İş vakti de çakırdı. Yok, iş vakti de çakırdı. Yok, bize ge hoz zamanı bu arada. Samarkand'dan kekince bana aslında avtostansiyada kütü oturduk şu insanını. Böyle, bu mesela kütüyüm. Kütü mü çakırın başlı kızdı? Çakırın. Yana Samarqandga qaytib ketish kerak, o'tiradim. Erta-erta gastinitsada qolaman. Men yana ertaga xatirchidan kelamanmi? Yana kelaman ertaga xatirchidan. Kuting, men boshliq bo'laman. Ne olur? Nima qilay? Ertalabgacha kutamiz. Yo'q, hay. Men qarang. Ishlagan odam bor-ku, ishlagan odam. Sizlarni chaqiradi, fuqaro emas. Bo'ldi. Ishladingizmi? Boshlig'izdan o'zimi jo osmon emas tur-ku. İş vakti kelish. Ha? Ishongan odamlarni qo'ygandir ku shu yerga. 18:00 gacha buni ushlab o'tiryapti bu yerda, mana shu bolani ushlab o'tiribdi, shabozdi. 18:00 da bor deyapti Atabayev Mahmudni, mana shu mana shular olib ketib jo'natib o'ryapti. Endi qaysi go'rga ketdi u? Nima? Kelasan dedi, kelasan dedi. Sizda bor aql, bizda yo'qmi yetta kelish? Ha, bizda yo'qmi? Kuting bo'lmasa, kelsa. Toping. 18:00 da sizlar chiqib kelin. Masofa